tuproqqalam maskani mahallasida 2550 fuqaro bo'lib 463 ta oltmish uchta xonadon besh yuz oila mavjud hokim yordamchisi bo'lib tayinlangandan keyin birinchi qilgan ishimiz shu xatlovdan o'tirish aholini to'rt toifaga ajratish bo'ldi ellik beshta fuqaro ishsiz fuqaroni bo'sh ish o'rinlariga joylashtirdik jumladan qishloq xo'jalig sohasida fermer xo'jaliklarini ellikta fuqaroni ishga joylashtirdik obodonlashtirish tashkilotina beshta fuqaro ishsiz fuqaroni ishga joylashtirildi 18 ta xonadonga -e, kredit ajratib berildi ikki xonadonga tikuv mashina bitta xonadonga pishiriqchilik yo'nalishida 15 tasi xizmat ko'rsatish sohasida kreditlar ajratib berildi 56 ta ish fuqaroni o'zini o'zi band qilishga erishildi 137 yuz ishsiz fuqaroni 10 yilga ijaraga auksion orqali 15 besh yer ajratib berildi va shu orqali aholiga qo'shimcha daromadlar manbai yaratildi I'm just gonna